Золотой zo'r bolamisiz? Joy, ustuvosh, telefon, darvozangizni qanaqaligi qizig'i yo'q. Siz золотой siz. Tilloni axlatga o'rasangiz ham tillo u. Shuning uchun, bolalar, dunyoviy narsalar bilan obro' qozonaman demang. Kamtar bo'ling, obro'li bo'lasiz. To'g'ri bo'ling. O'rtoqlarni bir xil hurmat qiling. Mashinasi bor o'rtog'ingiz bor, mashinasi yo'q o'rtog'ingiz bir xil ko'rishing. Birinchi kuzov urushaladigan o'rtog'ingiz bor, oxirgi kuzov urushalmaydigan o'rtog'ingiz bor. Bir xil muomala qiling. Ana urushalmaydiganni ermak qilmang, kulmang. Ermak qilganda Xudo qiyomatda do'zaxga tushasan degan. Xullas, shunaqa yaxshi odam bo'laveringlar, mehnatkash bo'linglar, harakat qilinglar. Hozir ham kech bas. Mayli, maktabda yaxshi o'qimagan bo'lsangiz, endi yaxshi hunar oling. Золотой zo'r bolamisiz? Joy, ustuvosh, telefon, darvozangizni qanaqaligi qizig'i yo'q. Siz золотой siz. Tilloni axlatga o'rasangiz ham tillo u. Shuning uchun, bolalar.